Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Breaker Gaming kanali va Yosmin salomlashib qo'y. Salom hammaga. Bugun sizlar bilan boshqacharoq Minecraft o'ynaymiz. Haligindaqa yangi versiya emas, ha, boshqacha. Bugun mashinada olmos topishga harakat qilamiz. Oldingiga o'xshab 30 mingta просмотр yig'ib, yana bitta qilib ko'ramiz. Qancha просмотр yig'arkan? Bu safargisi oldingisi zo'r zo'r просмотр yig'gan edi. 30 mingta просмотр. Qancha просмотр yig'amiz, Xudo biladi. Men buni o'ynamaganim qancha bo'lib ketdi. Haligindaqa Minecraft o'ynayapman. Haligindaqa Minecraft o'ynayapman u Yosinbek. Qornim uy qaysi yasalib ketdi. Qornimiz ochmaydi do'stlar. Men tosh qilib tushdim men toshga. Zombilar bo'ladimi? Yo'q, Nimaga? o'chirib qo'ydim. Yo'qsiz yaxshi. O'lib qolarmiding? Yo'q, o'lmayman. O'lasan, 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 o'lasan. Obuna va like bosishni unutmanglar. Hey! Qoch! Qoch! Nur yaxshi. Ha, men mana uni qilaman dedim, sen tushib qolding. Yo'q qoling, yo'qing, o'lmayman. Yo'q? Do'stlar qarab turing. Aniq o'lasan endi. Juda ko'p bo'laman. Qornimiz tezda ochadi endi. Ovqat topishga ulgurmaysiz, ovqat yeyishingni ochadi. Bo'pti. Siz tosh ashnaqalar kaldingiz, men ovqat yedim. Ovqat yo'qol, ovqat yig'. Yomon ko'p spam bo'ladi qorong'ida. G'orlarda urushib yura. Yopma! Xo'p. Qanday chiqaman? Men nima qilyapman hozir bilmayapman. Qop qorong'u bo'lib qoldi. Maydan. Boshqa joydan chiq, boshqa joydan kavlab chiq. Ha, shu yerdan. O'lib ketdi. Bo'l. Esimda bo'ldi. Buni kelka bering. Ketdik, chiqamiz. Ber. Bo'ldi. Sen daraxtlar qilib tur. Toshga Men ovqat yig'mayman. Ovqat ham daraxt ham qilib birinchi o'rinda bu men ko'mir topdim. Yaxshi degani bu ko'mir topdim. Ko'mir yaxshi bo'lishini bildiradi. Hech kimning jonimizni ketkazmaylik, qornimiz ochadi. Qo'yaolmayman. Mendaqa mana o'rtaga nuqtali qilib beraymi? Voy dod. Ko'mir qani mana. Hozir men ham bu olay. Ketib yuborma uzoqqa. Ovqat yo'q. Hozir men ko'mir topolmayapman. Bo'ldi, mana hayot. Yaxshi ko'rinmayapti. Ketib yubormayapsanmi meni tashlab? Ijozatga ketmadim. Istab qolmaylik bir-birimizni deyapman. Men mayda Breaker Gaming turibdi-ku. Qayerga yo'qotaman sizni? Sub to Breaker Gaming demoqchi edim. Bo'lmadi. Ga desam tugab qoldi. Bo'ldi. Siz toshkanni juda ko'p. Menga bir narsa kerak-da. Mana singuncha kavlayman. Mana singuncha kavlayman. Men tezroq anaqa kavlamasam bo'ladi. Qorning ochibdi seni. Yugurma, qorning tez ochadi bundan battar. Sal pasaytirib qo'y, shunaqasini tez qorin ochmaydi. Hali biz Joning qanday to'lib qoldi? Ey, joning deyman, qoning. Bilmayman. Lekin yaxshi-ku, yaxshi. Sinay deb qoldi man u ham. Nuqta Toshimiz kirgan turibdi. Sen toshimiz 73 ta bo'ldi. Chiqing. Tezroq egasi nima deydi? Nima? Toshli narsalar. Yo'q, anaqa nima deydi? Nima? Anaqa bo'ladi-ku. Bog'dalarmi? Yo, manaqa qani edi? Pechka. Pechka? Ha. Ikkita yasab qo'yardim. Hozir. Olaymi yoqqa? Qo'ying. Bittasini qo'ying, bo'ldi. Yarimtadan qo'yamiz-da. To'xta, bitta yarmini mana shu yoqqa qo'y. Nari o'zimda ko'mir bor. Ko'mir qo'yaman. Ey, daraxtdan ko'p. Mana ikki qo'y. Men ko'mir qo'yib qo'ydim ikkita. Mana unga qo'y haligiga. Ovqatmi? Mana bitta qo'ydim. Senga ham yasab tashlab beraman bunaqa. Shu kerak. Bo'ldi. Mana o'sha. Toshli kilkalar yasab bering. Hozir yasaymanda. Mana bu mayitim to'lib ketdi. Hozir qilich. Hozir to'xta. Mana tashlab yuboraymi bo'lmasa? Hozir senga yasashim kerak ekan. Kirka. Bo'ldi. Shu degani ketmabdi. Oldingmi? Давай. Ovqatni oldim. Ko'mirni ham olyapman. Ol. Olmos topish maqsadimiz. Oldingmi? Ovqatlarni. Bu ham tushyapti. Takimni olayim. Ne avval? Daraxt qilaylik, daraxt. Daraxt kerak. Men ovqat Ey, topayman. men ko'mir topdim yana. Sen ovqat qil, men ko'mirni olay. Ko'mir kerak bo'lib qoladi. Bu Robloxda o'ynaganimizdek bo'lyapti. Nimaga? Qarang. Lucky bloklar bor edi. Blok tagida. Daraxtlar lucky blok. Ovqat. Men ham o'ldiryapman. Cho'chqa go'shti bo'lsa ham yeb tashlayman. Nimaga? Ye. Olmos ana undaqasi bor ekan. Uy, tushsin. Olmos tushsin. Tushmaydi. Menda vapshim tushmagan. Bittasiga 1% menimcha tushishi. Men daraxtlar qilib Qanisiz? Nuqta qilib beraman. Ovqat ber menga. Hozir topiladi. Meni qornim ochdi. Mana men orqangda. Yo'q, hozir keling. Mana ovqat bor menda. Ya, shu qo'yni o'ldir, qo'yni o'ldir. Kelapan. Sakrab o'ldiraman. Uzr. Bir-birimizni. Oho, jon. Ovqat ber, ovqat ber, ovqat ber. Tashlab ber, ezib tur ovqatni. Qancha? Bo'ldi, topdim. Ketyapman. Keyin ana qilib olaylik yana. Hozir ovqatni pishirib olaymi? Yo'q, qo'y topish kerak, ketdik. Men topdim bitta qo'y. Hozir keling. Oy. Yashirining. Yerga yashirinamiz. Yo'q, yerga. Bekor qilasizda. Yaxshi, yerga yashirinsak. Voy, nariyoqqa kavla. To'xta, kavla. Men pastga kavla olmayman. Voy! Urmang. Sakra, sakra, sakra. Ha, bo'ldi. Pastga kavlayapman. Ashaga chiqib tur. Ey, ishlab. Ay ay ay. Uy. O'lasanmi hozir? Yo'q, to'xtab turing, bo'ldi. Bo'ldi. Tepani yopamiz. Yopyapman. Ko'mirdan undaqa yasab olaman. Tushmay tur. Kimdir keladimi? Jonim to'l. To'lmayapti. I anaqa tezroq. To'xtab turing. Sal katta. Yorug' tushmaydi. Sal kattaytiraylik. Kattaytiryapman. Sen ovqat qilib tur. Ovqat. Video ketyaptimi? Ha, video ketyapti. Ovqatim yo'q, o'zi menga bitta Yo'q. bergansan. Anaqa bormi, Ko'mir pechka? topdim. Yo'q, pechka kerak. Hozir. Beraymi? Hozir, hozir, hozir. Menga qo'yay. Videoga qo'yay. Mana. Qo'ydim. Ko'mirlar topsam mazada. Men kattalashtirish kerak. Ancha sen ham gapiraver tashingda. Joni to'l endi. To'lmasa bilmayman. Yonimizda Alisher ham bor, salomlashib qo'y. Hammaga salom. Yana ko'mir topdim. Ko'mirga boymiz, Yosinbek. Yaxshi. Sen ham. Kattaytir. Men ko'mirlarni olib bo'laman. Telefon bo'lay. Bo'ldi, ko'mir qolmadi. Bo'shab qoldi. Ovqat kerakmi? Ovqat kerak. Ikkita ber. Yo'q, bitta menda, bittada. Qolganini yedingmi? Mana Yoningda tur. Oldi, oldi. Oldim. Kattaytiryapman men. Pechkachi. Pechkalarni olib tur. Pishdimi yo'qmi ichida? Keyin qo'yamiz. Yo'q aka. Sindiring. Pechka yasaymi? Sindirdim. Ha, pechka yasayam. Yo'q, qo'ying. Avercha ko'ring. Hozir. Mana yasayib boshqa narsa yasab. Kattaligi yetam. Yorug' tushdi shekilli, chiqishchi. Tushmagan. Tushmagan. Tezda tushmaydi. Men chiqib ko'raymi? Uxlash. Ana undaqamiz nechta? Nima? Menda ikkita manaqa. Oqlaring. Senda bittami? Yana uchta topish kerak. Men tepaga chiqib kelaman. O'lsam sen chiqma. Nima qilib chiqmaydi? Jadigoni bor o'zini ezib tur ashini. Ashini ezib tur. Shuni ezib turishing uchib ketasan. Ye, bu kiryapti. Yo, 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 yorug' tushmadi. Yorug' tushmadi. Tushdi bilmaysanmi sen? Ashini ezib turishing uchib. Senga bu kreativda emas. Kreativ emas bu. Kreativda uchsam bo'ladi. Bu survival. Survivalda вообще ucholmaysan. Sindirib qo'yding. Tushundingmi? Ha, bo'ldi. Bo'ldi, yetadi mana shunchalik. To'xta, mayka. Mana uni mayka qo'yib olay-da. Mana uni sindirsam bo'laveradi. Qorong'u. Bo'ldi, bo'ladi. Mana itlarni olib tashlasak bo'ldi. Mana itdan. Mana shu loylarni olib tashla. Bo'ldi. Mana shuni olib qo'y, bo'ldi. Zo'r uy bo'ldi. Yana yorug' qilish. Jimtu. Endi ana ular bular pechkalarni qo'yib qo'ysak bo'ldi. Bu yerga bu, bu yerga bu. Verstak qo'ydim. Yana chiqib keladi. Voy, mana shu yerda turib tur. Demak, uchdi. Bu o'tirish. Bu kreativ emas. Bo'lmas. Meni кирка m sinadi hozir. Ey, bo'lmabdi. Mayli, bo'lmabdi-ku. Hali nimaga bir yashirinishib olishding? Zombi apokalipsis bo'lib ketyapti. Hozir chiqsa Menga ovqat kerak edi. Ovqat. E, menda bor ha, ikkita bor ekan menda. Yana bu yo'li yana Yaxshi. Urushga chiqib olishi. Nima bo'ladi? Ha, bo'laveradi. Mana katta. Mazza. Keyin Nima o'tirib olding? Ey, oy, yeyapman ekan. Yosinga anaqa ovqat kerak. Hey. Urmang. Urib bo'lmaydi. Unda sen qanday urding? Yonidan urdim-da. Ya urmang. Bo'pti, urma. Meni кирка m sinadi, men yangi yasab olay. E, tur. Ye, men o'rtaga yurgin. Ko'zingni yumib o'rtaga yur. Ko'zingni yum. Yur, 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 yur. Yur, yur, bo'ldi. Sindiraman. Sindiraman кирка. Yaxshi. Yotadigan qo'yishmaysanlarmi? Ha, yana 3 ta kerak-da. Qaraychi. Yaxshimi? Yo'q. Uxlashim shu yerda. Ha, qayerdan topamiz yana ana unaqa junni? Kimdir uxlashi kerak menda. Siz uxlang, menda bitta. Menga ber ashuni. Ber. Bo'pti, sindirib olaman, sindirib olaman. Sindirib olaman. Bu yoqqa qo'yamiz. Sen ham uxlashing kerak ekan. Sen uxlamasang bo'lmas ekan, mana turaverar ekan. Turaveradi, mana ham uxlash kerak. Va do'stlar. Baribir kerak ekan. Anaqani o'chirib qo'y, zombilar yo'qolishini. Nimaga? Endi topib Yo'q. Bilmaydi. Ko'raychi. Yorug' tushdi. Ana shu yerdan chiq. Narsalar qo'yib. Hozir men yotoqni olaman. Yotoqda ol. Ularni olma, qaytib kelamiz. Men tepaga bunday narsa qilib qo'yaman. Uy qursak. Men tepaga bunday narsa Jimdi. Yo'q, video olyapti, jip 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 dema. Men manaqa narsa qilib qo'yapman, uyimizni yo'qotmasligimiz uchun. Mesalar. Qurdi-yu mana. Yo'q, yer tagida emasda. Ha, bo'lmasam ko'p narsa ketadi-da. Biz olmos topdik. Na, qo'y, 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 qo'y. Yabalabadu. Yabalabadu. Ey, yorug'da ular hech nima qilmaydi. Mayli, o'ldirsak ham yaxshi. Nimaga? Molni o'ldirgani ketyapman. Maki, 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 maki. Cho'chqa. Senda o'qiy. Mam. Qo'yni o'ldiryapman men. Qo'y kerak bizga, qo'y. Ista pechka bormi? Ahmad los. Uyga qayt, uyga qayt, uyga. Voy, Skelet ovoz kelyapti. Qornim yomon ochdi, endi yemasam bo'lmaydi. Nima narsa bor, yesa bo'ladi. Bo'ldi, ovqatim qolmadi, ovqat. Nima? Nima? Hech bo'lsa ham bor. Creeper. Qochaver. Ve uyga kiraylik, ana narsalarni qilib olaylik. Hozir. Ve daraxtdan unday qilaylikmi? Bo'l, tush. To'xta, to'xta. Tushma, tushma, tushma. Sakrama, sakrama, sakrama. Joning ketadi. Mana qayasi qani? Nima aytib? Mana. Ay. Daraxt kerak. Daraxt olib kel, rostdan menga ham kerak. Mayda daraxt bor ekan. Ayniqsa kerak. 20 ta bor ekan-ku. To'xta. Qo'yib olay. Jicha yetmay qoldi. Bo'ldi. To'g'ri. Hozir ovqatni yeb olay. Bo'ldi mana. Tush. Hozir to'xta, men chiqib olayda. Shart qo'yib qo'y. Shart qo'yib qo'ydim. Qo'y, tushib ketdi. Daraxt inib ber. Daraxt yo'q. Sakrab chiqa olasanmi? Yo'q, hozir. Pastdan sakrab chiqa olasanmi? Yo'q, hozir daraxt chopaymi? Daraxt chop. Da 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 ga ba ga sha. Kolo kosholo ko'rdi. Zombilar ham tushanmaydi. Hozir men narsa yasab olay yopadigan. Men ham mana shuni yasayman deganimda. Qani? Mana mana mana. O'qing nechta? Ana uni sindirib mana qilaman. Ahmadullo. Ana, qo'ydim. Nechta? Ya ovqat kerakmi? Yo'q. Chiqamayapman. Bo'lmas ekan. Mayoqqa qo'yaman. Qo'ygizing. Yuramiz. Yuramiz. Haqiqiy hayotni. Hali qo'yilmayapti mana. Men bir narsa topdim. Hech kim tushunmaydi bunday desa. Bunday. To'g'rimi? Bo'lmasa qo'yaman. Bunday qilaman. Meni bitta jun yetishmayapti. Bitta jun bormi sizda? Yo'q, menda yo'q. Haligi. Topdim, topdim, qo'y. Mana bo'ldi, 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 bo'ldi. Menda bor-u anunda. Topdim. Hozir ikkita qo'y topdim. Yes. Mana men bitta topdim. O'ldiring, menda ikkita Deb o'ldirdim. Yana bitta, yana Tush, bitta. Bazamizga tush. Hozir yana bitta qo'yni o'ldirib olay. Necha minut bo'ldi videoga? Ay, Yana bitta topdim, yana ikkita. Qo'y, mana shu yoqda ko'p ekan, biz tomonga ke. Keling men tomonga. Hozir. Buyoqda ham bor ekan yoningda. Men narsalarni pishirib qo'yay, narsalarni qo'yib qo'yay. Ashuncha ovqat bor deyavering bizda. Rosa ko'p bizda. Ahmadullo, Qo'yda qara bizda. Ahmadullo, bizda ashuncha qo'y bor. Bo'pti, qaytyapsanmi bazaga? Yo'q, hozir qo'ylarni hammasi o'ldirib olay, ovqat masalasini Hali qilib tashlaydi. Ha. Men daraxt qilaman yana. Daraxtimiz oz. O'ldir. Daraxtdan topdingmi bir yo'li? Bor. Qancha? Hech qancha yo'q. Oltita bo'ldi-chi. Bugun 6, oho, 3ta qilsak bo'ladi-yu. Men u daraxt tugatib qo'yay, keyin bazaga qaytaman. Nuqtali qilib beraymi senga ham? Hozir. Bolta. Sichqon tushmayapti. Option. Bildingizmi, kuchayib ketdi. Bilyapsizmi? Mana. Kuchayamiz. Endi divan qilib olasan, bir pasda yorug'. Menda divan bor. Bir pasda. Menda ham, menikini olgansan. Qani, bazamiz? Men yo'qotib qo'ydim. Nima? Qani? Yosinbek bor. A, bo'ldi, topdim. Hali qorong'i tushmagan-ku. Mana undaqalarni qo'yib qo'yaylik. Divan qo'yib qo'yishasanlar. Uzoqqa ketib yuboribman. Qumman kerakmi? Ha, kerak emas, kerak emas. Ana ayna. Ayna yo'q-u. Ayna kerak emas, u yerda aynamiz. Bo'l, qayt. Tezroq bo'l, qorong'i tushyapti. Ha, ana. Shu yaxshi qilib qo'yibman, o'zim topolmasding, a? Tepalik qilib qo'yibman. Ana, ana. Yana qo'y topdim, o'ldiray. O'ldir keyin. Qochma. Ey. Qo'shmayapti. Ana qochyapti deyapman. Ha, bo'l, bo'l. Tezroq bo'l. Men pastda bo'laman, yopib kirasan. Oyda tushish qiyin bo'la bo'ldi. Tushdim. Ovqat anaqa Ovqat masalasi keldi. Ey, yo'q. Ya. Chiqing. Ovqat masalasi hal. Ay. Tushyapsanmi? Yopdingmi? Yopolmayapti. Yo'q. Ha, o'zim yopaman, o'zim yopaman. Voy, kechirasiz. Ber divanlarni. Ber divanni. Nechta desam, ha, shuncha. Bo'l. Bo'ldi. Hozir yasay. Mana endi senga oltita berdi. Yasa divan. Ikkita qo'y mana shu yerga. Bir pasda kechqurun ertalab tushadi. Bo'ldi. Bitta divanni man yerga qo'yib qo'y. Man yerga. Yo, bitta divan. Odam qo'shilsa-da. Ha, mayli. Uxlashma, hali kechqurun tushgan yo'q. Aynadan qarab, qarashsang ko'rinadi endi. Jim. Nima? Voy, ovqat bor a, bo'ldi ovqat. Sandig'i yasa, sandig'i yasa, sandiq. Sandig'i yasa. Ovqat yeb olay. Sandig'i yasa. Ikkita. Ikkita, ha? Bo'ldi. Endi qo'y, bitta joyga ikkalasini. Mayikka qo'y, mayikka. Mana ikki. Qachon? Bormi yana? Yana ikki qo'y. Bo'ldi. Endi ovqatlarni qo'yib qo'yaylik. Ovqat ko'p menda. Ovqat apokalipsis bor menda. Ikkita, bitta. Hozir. Mana qilib ol, qara. Mana undan ikkita ol, mana undan bitta ol. Hozir men Zo'r bo'lyapti выживание. Buni olib tashlasak. Bo'ldi. Hammasi hal bo'ldi. Pechkaga nima qo'yding? Ha, bo'ldi. Endi tepaga qarashchi. Tepaga chiqdik. Daraxt olaylik, qorong'i tushguncha ovqat topaylik. Ovqat apokalipsis bo'lib ketyapti. Topming tez. Men topdim. Qo'y topdim. To'xtab. Bittada o'ldi-yu. Cho'chqa topdim. Men qorong'i tushyapti. Men mana qo'y, mana cho'chqani o'ldirib kelay. Ya'ni tovuq. O'l, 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 o'l. Qo'y bor ekan, qo'yni o'ldiray. Ket, Qolganini O'zi kelaver endi. Kelavering Bo'ldi, bo'ldi. qaytyapman. 17taga bo'ladi. Pastga sen tush pastga. Tushyapman. Do'stlar, obuna va like bosishni unutmanglar. Kelyapsiz. Oldingi safargi videoda zo'r bo'ldi. Tushish qiyin ekanda. Oldingi. Videodan zo'r chiqdi-ya mana shu. Oldingi videoda 30 mingta просмотр yig'ildi. Endi Bu safar qancha bo'ladi? Xullas yana. Bir pasda tushib qolamiz orqa. Turdik. Ketdik. Nima sindiryapman? Sindiryapman de. Olmos topish emas, выживание qilamiz. Ikkinchi qismi ham bor buni, ikkinchi qismini ham qilamiz. Endi uy qurish. Endi siz daraxt men Ha, uyimiz bor u. Yo'q, boshqa. Yo'q. Ovqat qarang, hozir men Eshikni yop. Sen daraxt qil, men ovqat qilaman bu safar. Banki. Nima? Ya savol. Nimcha Manaqa suvga tushib ketsang yomon asab qiladimi? Sindiranmasang. Uzoqqa ketib yuborma. Bunda bolta yo'q ekan. Mana kilka apokalipsis bo'lib ketdi. Tak. Bitta. Men mol topdim. Uy, sal qol. Uy, mon qara. G'alati-yu mana. Ya, to'g'ri g'alati. Montajер, mana uni yo'qot, mana shuni yo'qotib tashla, montajер xira qilib tashla. Uzoqqa ketib yubormagandirman, a? Ketma, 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 ketma. Qayta endi bazaga. Chiqdi. Qonnimi qara. Qonnimi qara. Nima qilaman? Sen daraxt qil. Uzoqqa ketib yuborma, yonimizdan qil. Daraxt. Men qo'y topdim. Qo'ziqorin kerak. Yo'q, kerak emas. Alisher, sen ham gapiraver, bir nima obuna bir nimalar deb gapiraver. Oq daraxtchi bilan. Maqsad 8 ta obunachi qoldi, do'stlar, obuna bosib qo'yinglar. 600 taga 8 ta obunachi qoldi. Voy, baribir. Minecraft ekanda. Qaysi? Ha, yangi 126 versiya. Mana sizga yoqdimi? Ha. Topdim. Asha Minecraft. Mana Minecraft o'ynagan. Oldingi Minecraft ham boshqacha edi. Oldingi bilan deyarli bir xil. Bu ham. Faqat do'stlar, farqi mana верстак mana qayerlar bu yoqda edi Xlar ham. Hop, bunda bu yoqda ekan. 600 ta bo'lishga 8 ta qoldi. Atigi 8 ta. Kim Robloxda Ruggles o'ynaydigan bo'lsa, nikilarni yozib qo'yinglar. Ikkita odam olaman. Video olaman. Randomize bo'lib, stream bo'lsa stream qilaman. Streamda topamiz kim yutganini. Random qilib. Skin case beramiz. O'ziga qaytay. Qaytma. Yo'q, hali hali. qorong'i tushmayapti. Mana daraxtlar to'sib. Ha. Qo'ng'iroqcha bosinglar. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Like ham bosinglar. Obuna hammasini bosinglar. Qo'ng'iroqchani bosmasanglar ham, like bosmasanglar ham obuna bosinglar hech bo'lmasa. Like bosinglar, 600 ta bo'lishimizga 600 qoldi. Boshqa kanalga zo'r videolar qo'yib, ovqatlarni qo'yib qo'yib. Ovqatimiz ashuncha. 592 ta oldi. Siz yig'ib turavering, anaqa ozayib qolmasin. Men daraxt yig'yapman ko'pgina. Ko'mir kerak, 14 ta qoldi ko'mirimiz. 11:30 bo'libdi. Daraxtimiz ko'p desam bo'ladi. 34, 35 minut. 35 minut bo'ldi. Ahmadullo. Daraxt apokalipsis bo'lib ketdi menda. Biz tomonda jo'mlaylik. Videoga eshitilyapti. Sakrab turib paq uramiz, bittada o'ladi. Ovqatlarni olib turibman pechkada. Ovqat kerak ekan. Ovqatlarni hammasi pishibdimi? Pechkadan oldingmi? Sandiqqa solib qo'y. Bu menga ovqat kerak. Ekan-ku, mana. Qarang. Avval ochilib qoldi, yopib oldi. Daraxt apokalipsis bo'lib ketdi. Ha, yop, men ham qilamayapman. To'xta, men ham bunday qilib olay. O'zimga 23 ta tovoq, 21 tovoq. Nima? Bo'pti, bo'ldi, men ham ezanmayapman. Sandiqni ichida qop qora turibdi. O'l. XS. Endi sen qorasin. Ovqat hali. Menda bo'ldi-ku. Menda bo'ldi-ku. Bo'ldimi? Hı? Senda. Hı? Uyi. Menda bo'lmadimi sen? Endi menda. Ustiga qanol tushyaptimikin? Yo'q, tushmayapti. Hali ancha bor. Chiq. Ovqat yig', sen ham endi yonimizdan. Uzoqqa ketib yubormasdan. Uyni yo'qotib qo'ymaylik. Menga anaqa. Yonimizda turadigan bazani. Pik. Pik, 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 pik. Pik, pik, pik. Pik, pik, pik. Qani, voy, yo'qolib qoldi. Hop. O, asha, u uzoqlarga ketma. Buni o'rniga buni qo'yib olaylik. O'rniga buni qo'ysak. Desak, Mana uchinchi daraja bo'ldi, stachi. Menda 5. Rosa uzoqqa ketib yuborma, Yosinbek. Hop, olmani oldiring. Mayta, mayta. Maki, mana ularni o'ldir. To'rtta mayitda turibdi. Menga qoldirib. Oilaviylarni g'or topdim. G'or topdim. Menga mol ko'rsatib qo'ydi g'or qayerdaligini. Bo'l, mashlarni o'ldir. Bir qani, mana qo'y ketib qoryapti. Oy, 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 oy. Men yana bitta qo'y topdim. Yana ikkita qo'y topdim men. Nashin. Divanlar ko'p bo'lib ketar ekanda bizda. Mana boshqa narsalarga ham ishlatamiz-ku junlarni. Jin? Jun. Ha. O'ldirashini. Qochib ketish yoqmaydi. Ikkita Ferma ham qilaylikmi? Ferma. Давай. Tekizlab tur mana yerda. A, yo'q, tekizlik kerak emas. Mana ularni olib tashlab ferma qilamiz. Ovqatimiz ko'p bo'ladi. Anaqa yasab olaylik, nima deydi? Ketaman. To'xta, birinchi manaqalardan urug' tushadi-yu, mana shunaqalarni olib tashlab. Mana shunaqalardan ol, urug' tushadi. Menda bitta urug' bor, ikkita. Video 1 soat o'tib ketmasa bo'ldi. Bir soat bo'lsa. Streamda 1 soat bo'lishi kerak, bo'lmasam 1 soat bo'lsa hech kim ko'rmaydi. Videoda 1 soat bo'lmashi kerak. Yo'q, hech kim ko'rmay qo'yishi mumkin-da. 20 ta bo'lsin, senda 10 tami urug'? Urug'. Menda 8 ta. Yana ikkita top bo'ldi. Ikkita top. Mana ikkiga qilamiz ashuni. Topdingmi ikkita? Hozir. Yomg'ir quyib yubordi. Zombilar spam bo'ladi. Qayt bazaga, qayt. Bo'ldi. Qayt, qayt, qayt. Qachyapman. Tushsang birinchi men yopib tushaman. Hop, tush. Ay. Tush. Axir. Tush. Unaqa qilmanda, mana bunday qil, bunday qil. Bunday qil, menga qara, menga qara, shundan menga qara. Mana. Mana shunday qilib tush, tush, tush. Bunaqa qilolmadi. Assa bo'lar. Bunday qilmada, bunday qilma, bunday qilma, bunday qilma. O'zbekcha bo'ladi. Men o'sha hozir yopaman. Ey! Ketmon yasa. Manachi, mana bolam. Ey, Ahmadilla mana. Bolam. Ketmon yasa, ketmon, ketmon. Ovqat yeb olay. Yo'q, uxlasang bo'lar ekan. Uxla. Bo'pti, men. Yomg'ir ham tugaydi shunda. Ketmon yasading bitta. Tugamas-ach. 59 minut, 59 minutli qilaylik videoni. Hozir qancha bo'ldi? 40 minut bo'ldi. Davay, nima qilyotgandik? Ha, men uy chiqib olibdi mana qalay. Уже rosa katta bo'lmasa ham bo'laveradi. Ketmonni ber, men qilaman. Sen yana urug' topib turasan, yana urug'. Urug' qilib turasan. Yasadingmi? Anaqalar bolam. Ha, bo'ladi. Chiq. Survivalimiz zo'r ketyapti, do'stlar. Olmos topmasak ham, temir topmasak ham, lekin mana uyni yo'qotmasak bo'ldi. Uyimizdan g'or qilib tashlasak bo'ladi. Yo'q, o'zi uyimiz ham yaxshi. Ezib tur. Ezib tur. Aba. Oldim. Buni o'rniga qani? Qani? Mana. Siz mana turmang. Men qilaman. Urug'. Motor qo'ymaslik hali suv ham kerak, temir kerak. Suv uchun temir kerak. Suv uchun temir kerak. Temirda. To'g'ri gapirsa. Chiqib ketib qoldi yo'sin. Descarguen este juego que está bien bueno. Yo'singa reklama bo'lib ketdi. Tezroq suv kerak. Bak, bak. Izin. Jinnimi bu? O'zi kallat ketdi. Chiqib ber. Qaytadan qo'shilaverasan-u. Qaytadan qo'shila olmaysan. Roblox ekan. Robloxga o'rganib olsanmi? Men uydan jicha g'or qilaman. Uydan g'or qilaman temir topish uchun. Maytdan bunday g'or qilaman. Zinali g'or. Temir topsam, 3 ta temir kerak. Paqirga. Mana o'yinda man ajdarni o'ldirsa bularni drakonni. Yo'q, bu eski versiya Dragon yo'q bo'lgan, bu versiyada. Endermanni ko'zi ham bo'lmagan u deyarli. Meni bilaman, bitta qishloq bitta ko'zi ham men topganman bitta ko'zini. Ha, lekin yasolmaysan unaqa. Ender Dragonni o'ldirgani, ana unaqasini yasolmaysan. Вообще yo'q. Urug' ko'p. Urug' emas. Mana bunaqa temir 3 ta. 3 ta bo'lib ketdi. Ulgurdi. Bu ish ulgurdi. 7 marhala ko'p. Ulgurmay. Qancha u? Va nihoyat. Oho, shuncha tepalikdan boshqa tomonga kavlab ketmasam bo'lmaydi. Kasal bo'lib qolaman. Boshqa yo'q. Voy, dod. Chiqma boshqa. O'tiring. Mana o'yinchiga. Qarang. Quruqni. Sen ham ketmonni qo'yitlarni qo'y. Ashetlarni qilib qo'y urib. Temir topolmayapman qoldim. G'or topdim deb. G'or topdim degandim. Ha, shuncha bormi? 10 000 ta bo'lib ketdi. Hozir men bedrockgacha borib qolaman. Bet. Voy. Hozir bedrockgacha boraman, e. Nima sizni g'or ko'rdi? Voy, buzdim. Buzdim boru. Uydamisiz? Ha, uydan pastga tushdim-da. Yaxshimi uyda? Yuqori. Neysimni. Tepaga chiqaman endi. Voy, iflos. Qo'limda sindiraman endi. Lekin menda mana. Voy. Qo'limda sindiryapman. Uf, ana. Endi qo'yilma. Ketdik, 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 ketdik. Kirka bormi sandiqda? Ha? Sandiqda Yo'q, menda bor. Yo'q, bor. Sandiqdagi- Apokalipsis bo'lib ketgan. Ha, bo'ldi, topdim. Shuni qara. Orqamdan tushib topish bor, e. Topish bor. Hozir mana ularni qo'yib Zina qilib kavlashni bilasanmi? Mana zina qilib. Ha, chichi bilan. Mana qilib qara. Pastga kavlaysan. Bilaman, bo'ldi, bildi, bilaman, bilaman. Bundek, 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 bundek. Topolmayapman. Tushyapsanmi? Men xo'xaldan beri Katta qilib monetlarni. Ashaqlardan kavlab, to'g'riga kavlab, to'g'riga kavlab tur. Buzib qo'ymadimmi? Yo'q, buzmabman. To'g'riga kavlab tur sen ashaqdan. Ne qilib to'g'ri ekan? Temir topsang aytasan. Mendan temir chiqqani yo'q. Nimagaligini o'zim ham bilmayapman. Voy dod. 49 minut bo'ldi. Shunchadan beri temir topmadik. Temir topish shunchalik qiyinmi bu versiyada? Temir topdim va nihoyat. Mana nechta? Uchtadan ko'p. Men ham temir topdim. Nima bu? Men ashuncha temir topdim. 7 ta temir topdim deyarli. Yetti. Paqlayasing so'ng. Kerak. Yana temir. Tepaga chiqish ketdim. Tepaga chiqdim men. Temir topdim, ikkalamiz teng topibmiz u. Mana. Boshqa yo'lmi ketdik? Yo'q, hozir ana qidirib ko'raylik. Yo'q, bu versiyada unaqa yo'q bo'ladi. Unaqa bo'lmaydi. Hozir yo'q degan necha bor bo'lsa. Ketdik. Tekis yo'ldan tez yugurib, sakraversang, вообще tez yurasan. Menga yetib olding, o'tib ketding. Bu yoqqa. Uho, ezib tursang sakramas ekanda bu. Ne, bir narsa qilib qo'yaylik anaqa. Ketdik endi. Uy, to'xta, yasab olaylik ya. Al bundaqa endi Manaqa ber. ikkita yasab. Temiringni ber, yo, temiringni ber. Hozir ikkita yasab qo'yay. Qani temir? Ana, mana. Suv qo'yamiz birinchi, keyin Temirim qani mana ekan. Tashladingmi? Hozir. Bundan ikkasini olib turib, kuchayib ketdik. Keling, mana uni ham anaqa pishirib turing. Chiqqan. Pishirib qo'y, ho, nariginda pishir o'zing. Qorong'i tushyapti. Men tushyapman, qorong'i tushyapti. Uy, yopilmadi. Yo'q, men uxlasam. Ikkalamiz teng yotordik. Ataydan qilmay. Endi temir aşağıdami deb o'ylab. Qani, Ilon paqir, kerak. Paqir, paqir, paqir mana. Mana o'rniga qo'yaylik. Chiq. Hozir. O'zi paydo bo'lishni boshladi. Ketdim, men suv olib kela qo'y yerdan. Mana ularni o'ldirib tursang. Ahmad bilan bunday qilib qo'ydim, yaxshimi? Ha, zo'r, zo'r. Olamiz. Mana u cho'chqalarni, mollarni o'ldirib. Uy, uy, quyilib ketdi. Ha, bo'ldi, ketdim. Ho'yga ana qilib turing, suv quyib qo'y. Ashakka suv quyapman-da, ashakka ketyapti. Jinnimi bu? Jinnimi bu? Qarang. Hozir sakrab turibdi mana. Hozir men bunday qilib olay, bunday. Bunday. To'rtinchi darajasidachi oltinchi. Ikkita kamsan. Oh, vaqtida sindida. Senda bormi? Ha, Ber. ikkita ekan, ko'pgina. Hozir Kirka emas. Pilka emasmi? Nima kerak? Ana bunaqa ketma. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ketma. Tasha. Ровно ikkita joy yetmay qoluvdi. Menda ham ровно ikkita qoldi. Qo'nim ham ровно ochdi. Sakrama ustida. Men ovqat beraymi? Sakkizta. Yana to'rtta cho'chqan go'sht qoldi. Yo'q, nima? A, bo'pti, sen dan ana bunaqa urug' topib ekib qo'y. Urug' topib, voy. Nimaga? Bo'ldi, boshqa voy, mana chizig'ini qilib qo'y. Bo'ldi. Qani qilichim? Qilichim sinibdi. Menda qilich yo'q shekilli. Hozir men yasab kelaman. Bitta bor menda, beray. Ha, ber. Ber. Hozir men. G'in, g'in, g'in tasha. Yo'q ekan. Yo'qmikan? Lekin ketmon bor ekan ikkitami? O'zingniki yo'qmi qiliching? O'zingda qilich. Yo'q. Yo'q ekan. Bo'pti. Maytlar ekan. Temirdan kirkalar yasaylikmi? Yo'q, ko'proq topaylik. Ko'proq top. To'qqizta temirimiz. Men qilich yasab olay taxtadan. Nima edi? Toshdan, tosh, tosh. Qorong'i tushayotganga o'xshayapti. Men yo'q, pastdan shunday ko'rinyapti. Mana molni o'ldirib turay. Ekdingmi urug'? Ko'p urug'larni qancha bor? Moldan yomon ko'p ovqat tushyapti. Qancha? Bittada oltita tushyapti. Kuchayib ketsa mashina bo'ladi shekilli. Cho'chqalardan bitta mol kerak ekanda eng ko'pi. Moldan ko'p ovqat tushar ekan. Nechasini uradi? Anaqa. Junimiz rosa ko'p bo'lib ketdi. Ovqatimiz qancha? Ovqat Sandiqdan ko'rchi, вообще ko'p. ko'rchi. Hozir Hammasini hisoblabchi. bir, to'rt, to'rtta, ashuncha ekan xullas. Ko'p. Bunda ko'p xullas, Ahmadullo. Qarang qanchaligin meni. Hisoblachi o'zing. Sakkiz. Ichingda. Xullas ko'pda. Hisoblachi, matematikani bilasanmi? Bo'lsa. 19ta ovqat. Ber, o'zim hisoblaychi, berchi. 19. Qani? To'rtta, sakkizta, sakkizta, 19ta. Imon nima bor aka? 19ta. Uni anaqani. 19ta. Yettitani qo'yib qo'y, yettita ovqatingni. Yettita. 26ta. Vo, mol topdim. Mol eng yaxshi ko'rgan ovqat. Qara, qancha tushar ekan. Qara. Hozir urib olay yana bitta. Qochma, qochma, to'xta. Bitta tushdi bunda. Ahmadullo. Mana, manidan fermalar ham, mana ekmabsan. Hozir o'zim ekib qo'yaman. Topib o'zim ekib qo'yaman. Narsalarimiz hamma shuncha bo'lib ketdi. Urug' bor ekan ovda. Ya, shuni ekib qo'y. Chiqib. Men qo'y topdim Tosh yana. kerak. Tosh kerak. Menda ovqat ham shuncha pishirilmagan. Junim 10ta. Junim 10ta. 10ta, 10ta. Ta. Men yoqqa ekib qo'yaman. Unaqa urug' 5 ta ekan menda urug'. Buni ekamiz, buni ekamiz, bu yerga ekamiz, bu yerga ekamiz. Bitta kerak, ikkita kerak urug'. Ikkitani. Nechta? Sandiqda. Hozir bir narsa qilib olaymi ichini. O'zim qilib olaveraman, ikkita topib olaveraman. Ikkita, yana bitta. Mana bo'ldi. Keyin nonga boy bo'lib ketamiz. Nonga? Non. Qorong'i tushmayapti hozircha. 9ta temirga nima qilamiz? 9ta temirga. 9ta temirga hech balo. Bo'pti, sandiqqa solib qo'yyapman. Hech nima yasamaymiz. Va senga ana unaqa ovqat beraman, shuni pishirib turaverasanmi? Hop, hozir. Ma, Biling, meni orqasidaman. Oldiga yur, tashlayapman oldiga. Oldimdanmisan? Hozir tashlayapman. Tashal. Mana shuni qiling. Berib turing. Mana. Berib turing. To'g'ri. Ha. Menda ovqat bor lekin. Sandiqqa solaman, olasan. Ol. Qochib tur, verstakka o'tib olay. Menga qara, menga qara, menga qara, menga qara. Anundan qara, anundan qara, ko'rinmaydi. Den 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 den. Tepamga qara, boshimga qara. Den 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 den. Zo'r o'qasiz. Yasadimda. Pishirdim, pishiryapsanmi? Ol. Pishirmabsan. Ana 7 ta, 8 ta ashlarni ezib tursang hammasi o'tadi.